Haqiqiy германский velosiped, mana Kitler, мужской velosiped. Kitler. Penta Sport 5 рычаг, oldi tormoz, oldi fara, diskalar alyumin, покрышка lar родной o'ziniki. Rama alyumin, краска lar родной, ideal holatda. Защитник ham o'ziniki. Penta Sport 5 talik apparat, diskalar alyumin, покрышка lar родной o'ziniki. Orqa stop, bagaj, сиденье, сиденье ham mana Kitler. Bu boshqacha bir. Shuni 26si bor. 26si ham мужской. Xuddi shunaqa Kitler. Mana Kitler. Penta Sport 5 talik рычаг, oldi tormoz, звонок, faralar katta. Diskalar alyumin, широкий, покрышка ham широкий. Rama alyumin, краска lar родной, ideal holatda. Ключ soladigan qutilargacha bor buni родной. Защитник i Penta Sport 5 talik apparat, diskalar alyumin, orqa stop, bagaj, сиденье holati ideal darajada. Videomiz yoqqan bo'lsa, Telegram kanalimizga naql berishni mumkin. Choose Comfort, to'g'ri tanlov.